Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda AQSh Meksika chegarasidamiz. Adolatli saylov qanday chora-tadbirlar talab qiladi? Yangi fuqarolar ovoz berishga tayyor. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. AQSh prezidentligiga respublikachi nomzod Donald Trump Amerika-Meksika chegarasi bo'ylab baland devor qurishini aytib, anchagina tarafdor orttirgan. Maqsad noqonuniy migrantlar va narkotiklarning yo'lini to'sish. Ko'plab amerikaliklar nazarida bu safsata amalga oshmaydigan taklif. Boshqalar fikricha esa chegarani nazorat qilish uchun ana shunday devor zarur. Amerika ovozi yaqinda chegarada bo'ldi. 3000 kilometr uzunlikdagi AQSh Meksika chegarasidamiz. Aholisi chiroq yashaydigan ayrim hududlarni po'latdan yasalgan 4,5 metr balandlikdagi to'siq ajratib turadi. Panjara chegarani kesib o'tish nuqtasidan boshlanib cho'llargacha cho'zilgan. Patrul mashinalar tez-tez qatnab turadi. Lekin devor tugagan joylar qattiq qo'riqlanmaydi. O'rtada tikanli sim tortilgan xolos. Kontrabandachilar har oqshom osongina o'tadi bu yerdan, deydi maxfiy kamerasini bizga ko'rsatgan fermer Jim Chilton. Hovlim qarshisidan 17 kishi o'tdi. Narkotik tashuvchilar, deydi u. Suv so'rab eshik qoqishgan paytlar ham bo'ladi. Eng yaqin politsiya uchastkasi uning ranchosidan 1 soatlik yo'l. Miltiq bilan o'zimizni himoya qilamiz, deydi fermer. Noqonuniy migrantlar to'siqlarni buzib, o't qo'yib, qoramolni suv bilan ta'minlaydigan quvurlarni kesgan holatlar ham bo'lgan. Shuning uchun Jim Chilton chegarada devor qurish g'oyasini ma'qullaydi. Odamlar hayotini xavf ostiga qo'yib, dashtliklardan o'tyapti, deydi u. Nazorat kuchaytirilsa, o'lim hollari ham kamayadi, deydi otaxon. AQSh bojxona va chegara xizmati rasmiylari bu shikoyatlardan xabardor. Janubi-g'arbiy chegarani agentlarimiz haftada 7 kun qo'riqlaydi, deydi Paul Bison. Uning qayd etishicha, kontrabandachilar ham qo'lga tushmaslik uchun yaxshigina jihozlangan. Tepaliklarda, tog' cho'qqilarida o'z odamlarini qo'yishgan. Biz ularni, ular bizni kuzatishadi, deydi chegarachi. Ommaviy so'rovlarda chegara nazorati doimo muhim mavzular qatorida sanab o'tiladi. Ammo oxirgi so'rov natijasiga qaraganda, Meksika tomonida aholining 86%, Amerikada esa fuqarolarning 72% o'rtada qo'shimcha devor qurilishini istamaydi. Randy Meyer singari huquq faollari mavjud to'siqlarni Meksikaga nisbatan haqorat deb ta'riflaydi. Qo'shni davlatga hurmat shunchalikmi? Ular bilan do'stona aloqada bo'lishimiz kerak, deydi Meyer. Chegara hududda yashovchi chorvadorlar ham bu gapga qo'shiladi, lekin ular uchun qonunlar ijrosi birinchi o'rinda. Arizonadan Greg Flakus, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.